Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Xudo xohlasa, navbatdagi tunuka xizmatimizni Namangan viloyati Norin tumani Toshqinda, xudo xohlasa, qilib berganmiz. Xonadonimizni полностью ichkari shapkalarini ko'rib turibsizlar, pianino fasonda bo'lgan hamda darvozaxonalari kosmoslari bilan birgalikda bo'lgan hamda ko'cha tomonlari, xudo xohlasa, tunuka qilib berilgan. Agar sizlarga ham tunuka xizmatlari kerak bo'lsa, quyida raqamlarni qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Faqat ishlatilgan materialni kvadratiga pul olamiz, joyni kvadratiga emas. Xo'p, narxlarimiz hozir. Narxlarimiz, xudo xohlasa, xo'p, 135 ming so'm, 140 ming so'mdan material yuqa qalinligiga qarab qilib beryapmiz. Tarnoqlarimiz отдельный bo'ladi. Metri 60 ming, 70 mingdan bo'ladi. Trubalarimiz 50 ming so'mdan metri bo'ladi. Kosmosimizni mana bu ko'rib turganinglar 2 million so'mdan o'rnatib beramiz. 100 dollardan 250, 300 dollargacha kosmoslarimiz bor. Bemalol, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar, qadrdonlar. Xo'p. Faqat bu yerda ikki qavatli fason bo'lgan, mana pianino fason bo'lgan. Мокрый kassetdagi oq pianinolardan qilganmiz. Xizmatlarimiz kimgadir ma'qul kelsa, bemalol aloqaga chiqsalar bo'ladi. Layk bosib, uyga pulga yozmoqchilarga jo'natib qo'yasizlar. Hamda bu uyimizni ko'cha tomonlari ham bo'lgan. Ko'cha tomoni ham juda ham go'zal holatda qilib berilgan. Qadrdonlar, ko'ryapsizlar. Xudo xohlasa, juda ham go'zal holatda nomerlarni ham mana yopishtirib qo'yganmiz. Yo'lni bo'yida ko'rib olishlar. Sog' bo'linglar, omon.